Hammaga salom. 3D ijodkorlar, arxitektorlar, dizaynerlar. Bugungi videomizda ko'pchilikni savol paydo qilib qiynayotgan, o'ylantirayotgan sun'iy intellekt masalasini ko'rib chiqamiz. Ko'pchilik menga yozadi: sun'iy intellektdan qanday foydalanyapsiz? Qaysi sun'iy intellektdan foydalanasiz? Va undan qanaqa foydalanish kerak degan savol paydo bo'ladi ko'pchilikda, menga yozishadi. Shu savollarni ko'pligidan kelib chiqqan holda bugun sizlarga video yozmoqchiman. To'g'ri, ko'pchilik o'zi bilishi mumkin, lekin bilmayotganlar ham juda ham ko'p va o'tishga qo'rqib turgan, o'ylanib turgan odamlar ham bor. Endi ko'pchilikda o'sha hamma biladi, har xil o'sha ijodkorlarni profili saytlarida sun'iy intellekt orqali qilayotgan ijodlariga nisbatan albatta juda ham ko'p negativlar bor. Shunaqa negativ kelib chiqyaptiki, что bu yerda ijodkorda hech qanaqa mehnati yo'q. U shunchaki olib rasmni sun'iy intellektga generatsiya qilyapti, bitta knopka bilan hamma narsani qilyapti degan fikr paydo bo'lyapti. Bu narsa bo'lishi aniq edi, chunki misol uchun oladigan bo'lsak, 19-asrlarda, 20-asrda, 20-asrda o'rtalarida o'sha arxitektorlarimiz, chertyojniklarimiz oldin bilasizlar, katta qog'ozlarda oylab, yillab katta-katta brekni ruchnoy chizishgan. Va zamon o'zgarib, texnologiyalar kuchayib, kompyuter texnologiyasi paydo bo'lgan davrda albatta shu bilan birgalikda chizma chizadigan programmalar paydo bo'lgan. Endi buni qak misol sifatida keltiraman, metafora desam bo'ladi. Shu arxitektorlar ham misol uchun shu programmalardan keyingi chiqarilgan programmalarga o'tishga qo'rqqan, qabul qilmagan, bu narsani misol uchun behurmatsizlik degan fikrlar paydo bo'lgan. Bu narsa har doim bo'lgan va bo'ladi, chunki inson har doim yangi narsadan, yangi narsaga o'tishdan, qabul qilishdan qo'rqadi, ikkilanadi. Chunki uni bilim ishlatib ko'rib his qilmasdan inson bilmaydi va bilmagan narsasidan qo'rqadi. Xo'p, shundan kelib chiqqan holda aytishimiz mumkinki, hozirgi ko'pchilikda shunaqa qo'rquv, ishonch, ishlonmaslik, misol uchun mana ishimni olib qo'yadi, ertaga ishsiz qolaman, sun'iy intellekt ko'p odamlarni ishsiz qoldiradi va 3D sohasi umuman kerak bo'lmay qoladi degan qo'rquv paydo bo'ladi. Mani o'zimda ham xuddi shunaqa savol, ikkilanish bo'lgan, deylik 1-2 yil oldin. Va vaqt o'tgan sayin shuni tushunib yetdimki, o'zim foydalanib ko'rib qani nima ekan bu, o'zi misol uchun bizga qanaqa foyda keltiradi, shunchalik darajada bu narsa xavflimi deb turib, o'zim sinab ko'rib, ishlab ko'rib foydalanganimdan keyin tushundimki, что sun'iy intellekt bu aslida bizga yordamchi bo'ladigan instrument, shu instrumentdan foydalanadigan bizamiz, to'y inson. Bu narsani o'sha yaratgan inson o'zi, programmani va o'zi uchun kerakli mahsulot sifatida yaratgan va boshqalar foydalanishi uchun. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, men shunaqa fikrga keldimki, kelajakda sun'iy intellekt shunaqa darajada kuchli rivojlanib ketadiki, misol uchun siz o'sha 3D programmasida ketkazadigan vaqtingiz, sog'lig'ingiz, mehnatingiz, misol uchun aytaylik bir oy qiladigan proyektingizni shunchalik darajada rivojlanib ketadiki, misol qilib keltiradigan bo'lsak, man har doim nimagadir shu assotsiatsiya menda uyg'onadi. Birinchi ko'rgan kinolarimdan biri Temir odam, то есть Железный человек, ko'pchilik biladi, Toni Stark. Va o'sha o'zini ijodkorlik paytida, то есть tadqiqotlar uyushtirganida ko'rgan bo'lsangiz, sun'iy intellekt yordamchisi bo'ladi. Jarvis ham yoki Pyatnitsa shunga o'xshagan nom bilan aytadi, o'sha sun'iy intellekt u ham. Va men bu 3D modellirovaniya vizualizatsiyasini o'sha o'tkazilgan taqdimot tadqiqotlarini 3D ko'rinishida qilib beradigan, vizualizatsiya qilib beradigan o'sha Jarvis bo'ladida. Glografitski endi bu yerda juda ham oldinga o'tib ketgan texnologiya bo'yicha kinoda, lekin hozirgi misol uchun уже
o'tgan o'zgarishlar, bunaqa darajadagi prorev, то есть evolyutsiyani ko'rib tushunib yetish mumkinki, shunga sekin boryapmiz. То есть keyinchalik siz shunchaki miyangizdagi ijodingiz, ana nima desam ekan, miyangizda aqlingiz, fikringiz, idealaringizni shunchaki o'sha sun'iy intellekt orqali bemalol realizatsiya qilsangiz bo'ladi. Tasavvur qiling, shunaqa darajada kuchli zo'r idealaringiz bor, lekin 3D da qilish uni qiyinroq, juda ham murakkab, vaqt ko'p oladi, vaqtingiz yo'q. Shu narsani bemalol qila olasiz sun'iy intellekt orqali. Men shunaqa deb o'ylayman. Va albatta eng katta pluslardan biri 3D qilish shunchalik darajada oson bo'lib qoladiki, ya'ni virtual rasm yaratish shunchalik oson bo'lib qoladiki, siz shu sohada ishlaydigan bo'lsangiz, tirikchilik qiladigan bo'lsangiz, siz bu narsaga juda ham ko'p vaqt sarflaysiz. Ya'ni siz bir vaqtni o'zida, misol uchun 10 ta, 15 ta proyekt qila olasiz. Sizga arxitektorlarga, o'sha dizaynerlarga sizning o'sha ijodiy bilimingiz kerak bo'ladi. Siz bilimingizni sotasiz. Qo'l mehnatingiz emas, sog'lig'ingiz emas, imenni o'sha bilimingizni sotasiz. Shundan kelib chiqadiki, что sizda ko'proq azgin bo'sh vaqt paydo bo'lishni boshlaydi. То есть bu nima degani? O'zingizning turmush hayotingizga, o'sha dam olishingizga, faqat ishlash emas, umr avvod imenni oilasi bilan vaqt o'tkazish. Aytaylik, qanaqadir proyekt oldingiz, o'zini anaqasi deadline bor, vaqti bor. Shu vaqtga bemalol yaxshi summaga gaplashdingiz va sun'iy intellekt orqali tez bitirib, chiroyli bitirib, klientga topshirdingiz va shunaqa paytlar bo'ladi, orada katta pauzalar bo'ladi. Vaqt, то есть shunchalik darajada ishingizning объёмi kichik bo'lganidan sizda bo'sh vaqtlar paydo bo'ladi. Shundan foydalangan holda o'zingiz ustingizda ishlasangiz bo'ladi. Endi hamma har xil, kimdir misol uchun safarga chiqadi, kimdir sport bilan shug'ullanadi, kimdir misol uchun madaniy xordiq, kino, o'yin, shunga o'xshagan. Kimdir misol uchun shunchaki ijoddan boshqa narsani bilmaydi, faqat ijod qiladi, o'zini ustida ishlaydi, madar qilishi mumkin. Shunga o'xshagan narsa. Men naborot bunda plus ko'raman. Albatta, конечно, ko'pchilikda savol paydo bo'lishi mumkin. Hozir misol uchun Gollywood kinolariga o'xshab, sun'iy intellekt dunyoni qo'liga olib oldi, odamlarni yo'q qildi. Ну, buni hech kim bilmaydi. Ilgili to'g'risi, ertaga nima bo'lishini yaratgandan boshqa hech kim bilmaydi. O'shaning uchun bir narsaga miyamdan o'tkazmaslik, o'ylamaslik harakat qilaman. Xo'p, men uchun bu naborot sizni kelajakda yanada o'sha miyangizdagi potensial yanada kuchaytirib, tashqariga chiqaradigan urvinga olib chiqadi deb o'ylayman. Va albatta bo'sh vaqtingizni ko'paytiradi. Sog'lig'ingizni ko'proq asraysiz, o'zingizni ko'proq ishlaysiz. Bu juda ham katta prorif va foyda. Xo'p, men o'zimning subyektiv fikrimni bildirdim. Endi bo'lsa sun'iy intellektni o'ziga qaytadigan bo'lsak, uni arxitekturani vizualizatsiya sohasida qanday qilib foydalansa bo'ladi, qayerlarda ishlatsa bo'ladi degan savol paydo bo'ldi. Misol uchun, o'zi qaysi iskussiy intellektdan foydalanasiz? Ko'pchilik biladi, imenda o'sha 3D sohasida ishlaydiganlar eng oddiy va eng nima desam bo'ladigan arzon, qimmat bo'lmagan, oyiga 10 dollardan bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Misol uchun, hozir xonga o'tamiz, adresini ham bo'lish kerak. Ha, mana price. Вот, mana oddiysi bor, bu yerda endi misol uchun foydalansangiz bo'ladi, juda ham sifati pastroq, qanaqadir rezultat ko'rish uchun bo'ladi, lekin professional siz уже zakazlaringizda foydalanmoqchi bo'lsangiz, klientga ko'rsatadigan darajada unda kamida basic deb olish kerak, 10 dollar. Menga bemalol biroqa yetyapti shuni o'zi. Endi men Pro Max'lan olib ko'rmadim hali, chunki o'shaning uchun bilmayman qanaqa rezultat beradi. Ну, shu hozircha mana shu basic deb o'zi menga yetyapti. Mana shu Crea degan sun'iy intellektdan foydalanaman. YouTube'ga videoni joylashtirganimda opisaniyada silkasini tashlab ketaman, bemalol kirib. Albatta registratsiyadan o'tishingiz kerak, profil ochishingiz kerak va shunda podpiskani sotib olsangiz bo'ladi. Так. Biz Enhance'ga kiramiz, asosan Enhance'dan foydalanamiz arxitektur vizualizatsiyada, chunki bizda zakazlar asosan arxitektorlardan keladigan turar joy binolari, har xil ofislar, jilo komplekslar,
shunga o'xshagan zakazlar bo'ladi va ko'pincha renderda odamlarni Photoshopda qo'yishni iltimos qilishadi. O'zingiz bilasiz, Photoshopda odamlarni qo'yish juda ham qiyin bilinib qoladi va shu yerda sizga sun'iy intellekt juda ham katta yordam beradi. Xo'p, bitta misol sifatida hozirgi qilinayotgan proyektlardan bittasini misol qilib shuni o'zida ishlaymiz. Mana misol uchun bizda bitta hozir ikkita odam bor. Eng qiyini mana men bu qiz soya joyga tushib qolgani bu juda ham qiyin, chunki quyosh tushmaganida sun'iy intellekt ham ozgina qiynaladi. Bu yerda endi odamlar 3D model qilib qo'yilgan. Farqi yo'q, Photoshopda qo'yasizmi yoki 3D'da qo'yasizmi, ikkalasini algoritmi farqi bir xil ishlaydi. Shunchaki siz shu regionni olib, o'zini sun'iy intellektdan o'tkazganingizda sizga shu joyingizga moslab atmosferasini o'rganadi va keyingi odamni o'sha hayotda mana misol uchun aytaylik, dunyoda nechta rasm bo'lsa, internet tarmog'ida shu hamma rasmlardan aytaylik milliarddan ko'p deydigan bo'lsak, shuni hammasini internetdan qidirib, analiz qilib, algoritmini hisoblab, shunga mos keladigan aynan shu pozada ketayotgan odamni sizga topadida, shu ko'ynakka yaqin, shu atinkaga yaqin odamni topib, ustma ust misol uchun kiyimini qaysidir odamni rasmidan olish mumkin, yuzini qaysidir odamni rasmidan olishi mumkin va shuni o'rganib mana shu joyga sizga generatsiya qilib beradi, xuddi shunaqa odamni. Xo'p, ko'pchilik shunchaki mana общий rasmni oladida va shu enhance ichiga shuni tashlab yuborib, shuni o'zini polnostiga generatsiya qilib yuboradi. Bu umuman noto'g'ri narsa, chunki birinchidan rasmni o'zi juda ham katta bo'ladi, detallari juda ham ko'p, har bitta detalni o'ylab chiqishga hattoki sun'iy intellekt ham qiynaladi va natija juda ham yomon chiqadi. Yaqinlashtirganingizda o'simliklar bir biriga yopishib juda ham xunuk bo'lib ketgan bo'ladi. O'shaning uchun ko'pchilik yozadiki, kriya bo'lmaydi, yaxshi emas deydi. Unaqa emas, hamma sun'iy intellekt o'ziga yarasha zo'r tomonlari bor, o'ziga yarasha plus tomonlari bor va kamchiliklari bor. Kriyani kamchiliklaridan bittasi u общий фонда, то есть shunchaki renderda olib tashlaganingizda общий kartinani zo'r qilib qilib bera olmaydi. Mana shuni tushunib yetdimki, shu misol uchun 1 yildan oshiq foydalanayotgan bo'lsam, undan oldin invoke ishlatardim. Invoke ozgina qiyinroq, stable diffusionni mana o'sha kompyuterga o'rnatiladigan versiyasi o'rnatish ham qiyin, ozgina vaqt ham oladi. Men kriyanidan foydalanishni boshlaganimdan keyin ancha ishim yengillashdi. Sog'inch osonlashdi va faqat o'sha kriyadan foydalanadigan bo'ldim oxirgi payt. Endi ko'ramiz, kelajakda balkim Autodesk'ni o'zi programmani o'ziga integrirovat qilishi mumkin. Shuni o'ylashyapti, planirovat qilishyapti. Misol uchun Chaos ham Corona'ga misol uchun integratsiya qilishi mumkin. Photoshop o'zi qildi, bilasizlar. Endi misol uchun uni litsenziyasini sotib olish kerak bo'ladi. Shuncha paka qimmatda. Пока что соч машин уздан фойдаланамиз. Креан уздан. Креадан фойдаланиш жолы эң осон жолы, туура фойдаланиш жолы бу ҳар битта оша мисол учун бутун расмда қиладиган бўлсангиз, сиз қайсидир жойни олиб, қайсидир мисол учун регионни олиб, унча катта бўлмаган қисман жойни олиб, так, выделить қиламиз де и короче клавишни контрол C'ni bosib kopirovat qilib va Ctrl N'ni bossak, xuddi shu razmerda sizga yangi okno sazet qilishga nastroyka chiqib keladi. Shuni o'zini sazet qilasiz va Ctrl V'ni bosasiz. Вот, mana bizda o'sha kerakli bo'lgan region alohida bizga saqlanib qilib berdi. Yangi oynaga o'tkazib, shuni o'zini misol uchun rabochiy stolga har doim rabochiy stolga qilaman. Vaqtinchalik fayl sifatida, keyin bemalol o'chirib tashlasam bo'ladi, chunki menda ortiqcha narsa turmaydi rabot ustida. Aytaylik, hozir bu yerda biz kursni ustida ishlaydigan bo'lsak, bu 01 deymiz. O'zi aslida men odamni ustida ishlashi ko'rsatib bermoqchi edim,
ora tilla kursni ham misol uchun darabotga qilib ko'rsatib beramiz. Saharant qilamiz maksimal качествода va referensga kiramiz. Kirga kirganimizdan keyin bu joyga bossangiz ham bo'ladi yoki men bu yerda plus degan knopka bor, bu yerdan bor. Bosamizda tanlaymiz. Ozgina kutamiz. O'zini o'sha bazasiga skachet qiladi va mana bu kichkinagina nastroyka chiqib keladi. Oldin sal nastroykalar ko'proq edi, yangi obnovleniya bo'lib yanada oddiylashtirdi. Bu yerda qanaqadir ortiqcha harakat qilish shart emas. Shunchaki upscaling da active degan joyga knopkani bosamiz edi va bu yerda ko'rgan bo'lsangiz, prompt degan narsa bor. Prompt bu ключевой so'z. То есть, misol uchun siz shu rasmda nima bor, nimalar ko'rsatilgan va siz bundan nima natija olmoqchisiz? Shuni so'z sifatida angliski tilda yozishingiz kerak bo'ladi. Translate bizga yordamchi. Aytaylik, hozir bu yerda o'zi enhance'dan create'dan foydalanayotganimdan beri shuni tushunib yetdimki, что hech qanaqa prompt misol uchun o'zim yozishim shart emas. U o'zi o'rganyaptida shu joylashtirgan rasmimni. Va o'zi yozib beryapti. Hech narsaga tegmayman. Вот. Keyin bu yerda bizda har xil nastroykalar bor, то есть presetlar bor. Bu yerda default o'zini standartni nastroykasi, flat sharp bu sal kuchaytirib beradi, anaqa riskisini va yanada darabotga qilib beradi, kuchaytirib strong deganida u juda ham qizishib ketadi degan ma'noda ham aytsa bo'ladi. Qolganlarini ishlatmayman, bizga kerak emas, tam all painting tam maslaga o'xshatib qilib beradigan bizga kerak emas. Bizga asosan shu 3 tasi kerak bo'ladi va 70-80% da defaultdan foydalanaman. Defaultdan foydalanib, endi misol uchun generatsiya qilganimizda bizga kerakli natijamizdan sal qizishib ketib qoladigan bo'lsa, strange просто orqaga sal qaytarasiz yoki ko'paytirasiz, natija yaxshi bo'lmasa. Va razmeriga e'tibor bering. Bu yerda asosan maksimal razmeri 4096, undan katta qilmaydi. Bu podpiskadagi undan qimmat bo'lgan podpiskacha balkim qilishi mumkin. No, basicda faqat 4096. Misol uchun hozir 8x tanlaganimiz bilan bu 9304 qilmaydi-da, 4096 qoladi. Shuning uchun biz hozir 4x ga qo'yamiz va shunchaki enhance bosamiz. Ozgina kutasiz, shu aytganimdek o'rganadi rasmni, o'rganib turib kerakli natijadagi rasmlarni, dunyodagi rasmlarni qidirib, o'zida vizualizatsiya qiladi. No, Crea saytini bazasida. Shu vaqtda foydalanib biz, misol uchun men render paytida Ctrl D ni D ni bosamiz edi, выделениені admin qilib и odamni o'zini belgilaymiz. Bizda pakka bu yerda generatsiya ketyapti. Bo'sh vaqtdan foydalangan holda Ctrl C, Ctrl N создать, Ctrl V ni bosamiz. Va shuni o'zini saharant qilamiz. Bo'shmas, давайте фуйманды yozamiz. 01. Bizda chunki naryoddagi odamimiz ham bor. Rabochiy stolga saharant bo'ldi, takrorga o'tamiz. Aka bo'ldi. Так. Unda aka qizni sanim olib Ctrl C, Ctrl N создать, Ctrl V va Ctrl Alt S bosib saharant qilamiz. Human 02 deb yozmaymiz. Сохранить. Hop. Mana chiqib bo'ldi. Так. Mana bizda yana bitta katta minuslardan biri, kamchiliklardan biri Koreyana bu shu misol uchun globina reskisich xuddi fotokameradagi globina reskisich ishlatsangiz, то есть bizani tilimizda ko'pchilik dof deydi, dof ishlatayotganingizda ozgina kriya qiynaladi, то есть misol uchun mana ko'rayotgan bo'lsanglar razmeti bo'lib sekin yog'ga tiniqlashib ketyapti, bu yerda shunchaki bu oladida yoki tushunmaydi, bir xil joylarda qatidir razmeti bo'ladi, qatidir reski bo'lib ketadi, shu narsada juda ham qiynaladi. Iloji boricha dof ishlatilmagan joylarda ishlatishga harakat qiling. Так, вот mana. Bizda rezultat bo'ldi. Buni endi saharant qilamiz.
ozgina kutib turasiz. Endi o'zingiz uchun papka yaratib olsangiz, aytaylik bo'sh 01 nomi bir xil bo'lib qolmagan narsalarni ko'rishingiz kerak, işte, bir-biriga to'g'ri kelib qolsa, sahnani zamini so'raydi. Sahna bo'ldi. Xo'p, keyingi odamimizni qo'shamiz. Так, upscalingga kiramiz. Bu yerda bizda hozir razmeri mana 4096 maksimal tanlaymiz. Har doim maksimalni tanlang iloji boricha. Так, strange ozgina kamaytiraylik, odamlarda bir xilda qatadir ko'z paydo qilib qo'yadi, sal qizishib ketib qoladi. Xo'p, bu yerda aytyotki, mana men angliskada yozyapti. Ko'k ko'kimta shim bilan ko'ynaydi, ketayotgan qora sochli odam degan promptni o'zi сразу yozib beradi. Biz enhance shunchaki bosib yuboramiz. Chunki promptni o'zim yozdim yoki kriyani o'zi generatsiya qilgan prompti bilan umuman farqi yo'q ekan. No bir xilda aynan qanaqadir kerakli joyida deydimi, bir xilda haqiqatdan ham o'zimni yozgan promptimga moslab qilib berishga harakat qiladi. Так, endi biz hozir bizda generatsiya bo'lgan rasmimizni sahnani asosiy sahnaga emas, shu alohida shu joyni kesib olgan sahnamizni, to'y rasmimizni ustiga tashlashimiz kerak. Nimaga? Chunki u hozir razmeri o'zgargani uchun sizga mana hamki katta qilib tushadi. I uni transformatsiya qilib, kerakli razmerga chiqarguningizcha vaqt o'tkazib, o'zingizni qiynaysiz. Biz shunchaki olamizda o'sha bo'lgan tayyor generatsiyamizni shuni olib, shu oynani o'ziga tashlaymiz. Mana xuddi o'sha razmerda tashlab berdi. Так, buni olamizda sekin asosiy sahnamizga olib o'tamiz va plus o'zi burchakdan kesib oldik. Shuni joylashadi mana. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz nima? Bunga birinchi o'rinda maska beramiz. Maskadan ko'pchilik foydalanishi bilsa kerak. Bizda maska nimaga kerak? Masalan, erase bilan, to'y o'chirg'ich bilan o'chiradigan bo'lsangiz, rasmni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Maskada esa bemalol kistdan foydalanib, mana oq, masalan, qora o'chiradi. Oq esa naborot boshqatdan o'sha polnishni qaytaradi natijani orqaga. Bizga qora kerak va biz mana mamda bizda liniya paydo bo'ladi. To'y chunki biz mana shu territoriyamizni ichini bu generatsiya qilib berdi, renderimizdan katta farq qiladi. Так, albatta generatsiyaga e'tibor berib turing. Menimcha yaxshi. Bittada yaxshi natija chiqdi. Har doim ham emas, bir xilda 2-3 martalab o'tkazasiz. Bir xilda, misol uchun, anaqa default o'zini kuchi yetmayotgan bo'lsa, albatta strongga o'tkazib, flat sharpga o'tkazib ko'rasiz, strongga o'tkazib ko'rasiz. Keling, mayli, misol uchun flat sharp ham sinab ko'raylik. Farqini ko'ramiz. Enhance bosamiz va ungacha biz maskamiz ustida ishlaymiz. Так. Farqini ko'radigan bo'lsak, liniyasini topib olamiz, sekin o'chirib chiqamiz. Ehtiyot bo'lib, shoshilmasdan shunaqa darajada akkuratni qilishingiz kerak, чтобы mana shu joyni o'zi qanaqadir boshqa rasmdan olingan-ku deydigan savol paydo bo'lishi kerak emas. Akkuratni shoshilmasdan foydalansangiz, misol uchun iloji bo'lsa, agar bir xilda bo'ladi, shunaqa tekis bizdagi geometriyalarni sun'iy intellekt ozgina qizishib ketib qolib qiyshaytirib yuboradi. Endi bu yerda misol uchun yaxshi chiqqan, prinsipda emas ham bo'ladi. No, желательно, chunki zakashikning o'zini sizga bergan modeli bor. Xuddi shu modeldan uzoqlashish kerak emas. Rangi ham, misol uchun, bizda ijodkorlar to'g'ri kir dog'larni yaxshi ko'radi, lekin arxitektorlar va o'sha developerlar u narsani tushunmaydi, ularga toza va hamma narsa chiroyli bo'lishi kerak. O'shaning uchun har doim ham bu narsa to'g'ri kelmaydi. Так. Bu hozir misol uchun oddiy tekis narsa bo'lgani uchun va bizda burchakda bo'lgani uchun
10 so'm. Hozir odamni qo'yib ko'ramiz. Hop, bizda aka Fletcher hal qilibdi. Biz al defaultni birinchi xarid qilamiz-da. Ozgina kutamiz, chunki o'zining bazasidan, internetdan ma'lumot kelib, katta razrishenie hozir bu 4K'da. Xarid qilamiz. Va Photoshop'da bize alohida yaratgan oynamizdagi tashlaymiz. Buni obычный слойга o'tkazib i asosiy sahnamizga tashlaymiz. Mana mana shu yerda ozgina sal mehnat qilish kerak bo'ladi. Hamda neprozrachnost degan joyda 50% qo'ysangiz так прозрачный болады да и уже кирели там топамыз топлы еще ссылка паски от эпоги онге кнопка там фойдаланы клавиатуру дейм еще узенгизге керекли там топасыз а общий прозрачность 100% хайтарасыз стуге маски берасыз va bo'yiga aytganimdagi brushni tanlab, kesti tanlab, sekin akkuratni o'chirib chiqasiz chetlar. Misol uchun bizda mana bu liniyalar paydo bo'ladi. I brushatkalarda ham juda ham e'tibor beringlar. Sun'iy intellekt ozgina xatichnik qoladi. To есть mana bu sizda ровный-ровный турбурчей геометрия бұлса, ойсы қанағы бір үшбурчай дұмалық оза идея қорады. Үшін аста дейті бар берін, чүнкі клиентингіз мұны сразы тайқап қолады. Так, қаттадыр қоп кеткеніні біліш үшін, үшін чәке мұны өчіріп өксес, оза сразы білінады. Радио мамас. Yaxshi. Так, biz endi hozir kreaga o'tamiz-da, qani Flipchart ko'ramiz. Qanaqa qilib berdi? Aha. Ну, Flipchart mancha naprot oddiy defaultdan ko'ra yomonroq qildi. O'shancha mancha default o'zi ko'pincha odamga juda ham mos keladi, juda ham yaxshi keladi. Keyingi qizimizni aniqlaymiz. Mana hozir mana shu qiz sal qiyin bo'ladi. Shuni tushunib yetdim, shu qatta quyosh yo'q, soya qorong'i joyda. Endi bu yerda qorong'i, misol uchun renderda o'zida ham mana shumdan bilsa bo'ladi. Aslida bu shum bo'lish kerak emas, lekin quyosh tushmasdan yorug'lik kam bo'lganini hisobiga xuddi video kamera, foto kamerada ham xuddi shunaqa narsa bor. Yorug'lik yetishmasligi oqibatida ISO'ni balinga ko'targanimiz uchun, to есть ekspozitsiyanida shunda bizda цифровой шум paydo bo'ladi. Shunaqa joyda ham sun'iy intellekt juda ham qiynaladi. Hozir ko'ramiz qanchalik darajada bizga shu natijani chiqarib berishini. Mana razmerlarga qarang, abizachilar. Sразу tashladingiz, sразу shoshilmang. Hozirgi rasmimiz juda ham razmeri kichkina. Agar kerak bo'lsa, daje bir marta o'tkazganimizdan keyin fırsatı veremem. Tak, size default'ı koyuyduk. Default yaşı koyduk adamlara. Tak, inference'ı bozsamız. Tazmiyen kançalık kişkine bozsa, generası çünkü tez boladı. Çünkü pixel kem, malumot kem ve abrabot kem, sekem tez boladı. Malumot kem bugün çünkü. Generatsiya paytida nima qilsa bo'ladi degan savol bo'ladi. Ungacha misol uchun sizda boshqa renderlaringizmi yoki butun rasmingizni o'zini generatsiya qilmoqchi bo'lsangiz, xuddi ko'rsatib berganimdek, o'sha kerakli regionni tanlaysiz, vidilet qilasiz, skaperuj qilib, shu narsalarni jarayonlarni bajarganingizcha yoki boshqa renderlarni olib Photoshopga tashlab, ularni ustida ishlab turganingizcha vaqt o'tadi. Shu paytda ungacha bizda mana generatsiya bo'ladi. Hop, misol uchun bir xil ko'pchilik shu sifatdan qoniqmasligi mumkin.
kattaroq, ko'proq yanada detalizovni bo'lishini xohlasangiz, shuni o'zini birinchi sketchat qilamiz. Manimcha yaxshi, yomon chiqmadi, lekin ko'rganingizdek bir xil joylarda даже sun'iy intellekt ham qiynaladi, yordam bera olmaydi, chunki bizda soya yo'q, chen yo'q. Odam bo'lmasa bu trendini o'zida qilingan. Shunaqa bo'lsa ham soyani yo'qligini hisobiga juda ham bir xilda natija yaxshi emas. Tak. Shuni o'zini ustida yana ishlamoqchi bo'lsangiz, xuddi shuni o'zini yana bir marta tanlaysiz, tashlaysiz. Bu yerda уже размерimiz ko'rayotgan bo'lsangiz, 2x ni o'zida maksimal darajada ko'rsatib beryapti. Va hech narsaga tegmasdan, man bu strange ozgina kamaytiraylik, чтобы qizishib ketib qolmasligi uchun 50gacha tushiramiz. Fensa barasa bosamiz, default o'zida qoldiramiz. Boshqa hech narsaga tegishi shart emas. Machkalar, ma'lum narsalar ham kerak emas. Uni keyinchalik o'zingiz eksperiment qilib o'rganib olishingiz mumkin. Biz hozirgi videomizda faqat shu Kriana birinchi bazaviy, to есть eng ko'p ishlatadigan, 90% ishlatadigan nastroykani ko'ramiz. Mana bu oynalarni yo'q formang. Aytganimdek, sizga shu именно shu razmerda tashlash uchun kerak bo'ladi. Va asosiy sahnaga tashlaganingizda, to'g'ri, asosiy oynaga tashlaganingizda razmeri proporsiyasi to'g'ri kelishi uchun bizga kerak bo'ladi. Lekin bitta tomoni bor, to'g'ri, siz katta qilib generatsiya qilgan rasmingiz yoki kichkina tushadi. Siqilib, pikseli ozgina siqiladi. Shuni hisobiga press bo'ladi. Lekin mana общий anaqamizda, rasmimizda bu narsa umuman bilinmaydi, наоборот, yaxshi. Siqilganini hisobiga siz alohida qanaqadir sun'iy intellektdan foydalanib, buni generatsiya qilganingiz umuman ma'lumot yo'qolib ketadi. Shuni hisobiga. Bir xilda sal ko'proq vaqt oladi, chunki aytganimdek ma'lumot ko'p. Hozir biz sun'iy intellektdan bir marta o'tgan generatsiyadan o'tgan rasmni yana boshqatdan o'tkazamiz, chunki detalizatsiya kuchaygan, ma'lumotlar yanada ko'paygan, shuning hisobiga ko'proq vaqt yo'qotadi. Tagmani tugadi. Nima desamkin, oyoqlarni sali manimcha qizishib ketib qoldi, sutki bitta yo'li bor, buni ham sahranik qilamiz, chunki bekorga vaqt ketkazmadik-ku. Ham bizda bu yerda hozir generatsiya ketyapti. Har bitta qilgan generatsiyangiz vaqti sizga berilgan limitdan oshar, shuning uchun har bitta qilingan generatsiyadan maksimal darajada unumli foydalanishingiz kerak. Biz nima qilamiz? Olamizda shu ikki marta qilgan birinchisini tashlaymiz. İkincisini ustiga tashlaymiz. Va misol uchun bizga oyog'i yoqmayapti. Aytaylik, shuni ustiga maska beramiz-da. Va o'chiramiz. Orqasini ham ozgina o'chiraylik. Вот, всё. И shuni ikkalasini tanlab birlashtirib olsangiz, Ctrl E bilan. Tak, buni shuni olib asosiy oynamizga tashlaymiz. Va 50 foiz prozrachnost qilamiz. Shaffoflik deydimi? Xo'p. Yanimizdan keyin o'zini nuqtasini topamiz. Tak. Da, вот, join topdi. Maska beramiz. Va sekin, shoshilmasdan kerakli join'ni o'chiramiz.
Dedim ya, bunaqa joylarda qolib ketadi. E'tiborliroq bo'lish kerak, deb qiling. Shoshilganingizda. Так. Вот, bizda bo'ldi. Aytaylik, bizga kerakli natijani oldik. Siz xohlasangiz, misol uchun o'zingiz renderingizda mana man barchani material yoqmayotgan bo'lsa, endi qanchalik darajada materialni ishlamang, geometriyani o'zida ham katta gap bo'ladi daraxtlarda. Hozir именно o'sha sun'iy intellekt kuchaygan paytida ko'pchilik hozir shu daraxtni misol uchun realizmidan qoniqmaydi va shuni tanlab turib generatsiyadan o'tkazib yuborsangiz juda ham chiroyli qilib beradi. Xo'p, ko'pchilikda savol paydo bo'lishi mumkin. Misol uchun shu rasmni o'zini renderda qilib bo'ldik, обработка qildik odamlarni yoki ko'zlarni. Agar o'zgarish bo'lib qolib, boshqatdan render qilgandan keyin nima qilsa bo'ladi degan savol paydo bo'lganda, siz shunchaki shu Photoshop faylini o'zini olib, Photoshop formatida o'sha ish papkangiz ichiga sahrant qilib qo'ysangiz, hamma slaylar, maskalar ichida turadi. Shunchaki eski renderingizni tagiga tashlab, maskalardan foydalangan holda ustiga o'sha o'zgargan, misol uchun odamni o'zgar, o'sha siz generatsiya qilgan narsalaringiz o'zgarmagan bo'lsa, ko'zlaringiz bu yoqqa yugurib ketib, shunaqa darajada расположение o'zgargan bo'lsa, unda ozgina mehnat qilishingiz kerak bo'ladi. Bu hech narsani o'zi oson bo'lmaydi. Atak misol uchun qayerdadir ma'lum joyda almashtirib bering dedi. Siz generatsiya qilmagan joylaringizga ta'sir qilmaydigan bo'lsa, vaqtingizni ketkazib generatsiya qilib, buni qiynaganingizdan ko'ra shu eski sahnangiz ichiga tashlab ishlaganingiz yaxshi. Xo'p, kreadan foydalanish nyanslarini, kamchiliklarini aytib o'tdim. Asosiy kamchiligi shu общий fonni o'zini render qilganda qila olmaydi. Har bitta bo'lagini alohida region qilib, alohida sahrant qilib ishlab chiqishingiz kerak va asosiy oynaga tashlab uni Photoshopda maska orqali joylashtirib chiqishingiz kerak. Keyin dof, to есть глубина резкости bilan ishlaganda ehtiyot bo'linglar. Hozir misol uchun mana shu joyni o'zini men kreadan o'tkazadigan bo'lsam, buni o'zimni reski qilib yuborishi mumkin. Reskisini kuchaytirib yuborishi mumkin. Agar misol uchun natijangiz o'zi shundoq ham yaxshi chiqqan bo'lsa, dof o'z juda ham chiroyli chiqadi o'zi renderda har doim. Bu joyni qilishingiz shart emas. Misol uchun mana bu joydan boshlab qilganingizda Photoshopda sekin maska bilan такой gradient qilib, прозрачностьni sal kamaytirib ulaversangiz bo'ladi akkuratni. Bu endi siz ozgina ijodiy mahoratingizga bog'liq. Xo'p, bugungi videomiz shundan iborat edi. Agar kimgadir foydali bo'lsa, kerak bo'ladigan bo'lsa, juda ham xursand bo'lardim. Video yoqsa like bosib, kim misol uchun o'rtoqlaringizdan, o'sha soha egalaridan sun'iy intellektdan foydalanishda ozgina qiynalayotgan, ikkilanayotgan bo'lsa, jo'natib qo'ysangiz, foydalanib, rahmat sizga rahmat aytgani menga juda ham yaxshi. Video yoqsa like bosib, kommentariyada yozingizlar misol uchun sun'iy intellekt yoki shunga o'xshagan hozirgi bo'layotgan o'zgarishlardagi nimalarni ko'rishni xohlaysiz, to есть qanaqa foydali kontent, ma'lumotni ko'rishni xohlaysiz. Kommentariyada yozib qoldirsangiz, harakat qilaman shu ko'pchilikda savol paydo bo'lgan videoni chiqarishga. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Ozgina cho'zilib ketdi. Lekin harakat qildim to'liq ko'rsatib berishga. Sog' bo'linglar, charchamanglar, keyingi videolarda ko'rishib qolamiz.